Go'zallikda tengi yo'q chiroyli va haybatli biyomlar, har xil shakl, o'lcham va funksiyalarga ega bo'lgan inshoot hamda konstruksiyalar, bir-biridan chiroyli va xavfli bo'lgan afsonaviy hamda mistik mavjudotlar, turli xil olamlar, o'lchamlar va o'zga sayyoralar, hamda shu bilan birga o'z ichiga yuqori va ilg'or texnologiyalar, ilmiy fantastik uskunalarni jamlagan Microlixning Sapphire 2 bor kasin. Barchaga assalomu alaykum azizlar, sizlar bilan Kaizo. Sapphire 15-chi qismiga xush kelibsiz. O'tgan qismda men ME sistemani yasagandim va nihoyat bizda ME sistema bor. Rosa ham juda ham xursandman. Narsalarim hammasi albatta sig'madi, lekin orqadagi chamadonlar hammasini qo'yganim, adashmasam, uppa kartoshkalarimiz pishibdi. Shularni ham pishirishga qo'ysak zo'r bo'ladi. Menimcha hammasi ketish kerak-da. Bitta bunga zo'r, ajoyib. Xo'p, bu qismda azizlar birozgina fleshka yasaymiz, chunki biroz bizga kerak. Qaranglar, deyarli to'lgan. 1000 ta. Ming bayt ekan. Men o'ylagandim 2000 deb. Hozir 1k yozilgan u. Xo'p, mayli, bo'lmasa bizga yana fleshka kerak. ME. Aha, bizga kamida 4 taligidan kerak. Xo'p, ko'ramiz. ME predmetni cheki. Mana shu bizga kerak. Xo'p, craftni ko'rish kerak, 4 taligidan ko'proq yasash kerak. Xo'p, 4 talig yasash uchun 1 taligidan kerak ekan. 1 talig uchun esa kvarts logistik protsessor Redstone juda ham oson. Xo'p, bizga oltin kerak. Oltin. Yetoba, oltin qani? Zolota bormi? Opa, bor ekan, lekin juda ham kam. Yana. Xo'pki, menda oltin bo'lmasa. Yetoba, qanaqasiga? Hop. Pishirishga qo'ygandim menimcha. Mana yo'q bo'lmas. Yo'q, azizlar, nimagadir oltinimiz juda ham kam ekan. Nihoyatda kam ekan. Adga borib kelaymiz. Adga borib kelish kerak-da. Va bu qismda bitta zashar ham yasash kerak. Iloji bo'lsa maksimal 30-chi levellik menga udacha kerak. Shu bilan birga fleshka, shu menga fleshka, zashar, oltin, protsessorlar. Yana nimadir qilmoqchi edim, yodimdan ko'tarildi prosta tak. Obbo. Xo'p, kvartlarimiz o'syaptimi? Yaxshi yo'qmi? Средний, малый, сроши брор дёма. Yo'q, birortasi hozir. O, mana. Yo'q, bo'lmas. Bu balshoy. Xullas, kelaman bizga mana shuni olish uchun utacha ham kerak bo'ladi. Shuning uchun zachar yasashim kerak. Mayli, hozir oltin muammosini hal qilib yo'lga otlansak bo'ladi. U protsessor bor ekan. Yomon emas. 10 plus 8 mi yoki 3 mi? 18 ekan. 18 ta plus mana bu yerda yana 10 ta. Xo'p, 20 38 ta bo'lar ekan. Ну, yomon emas, logistik bo'lsa-da. Qo'yamiz va qo'ying. Logistikda ajoyib. Ajoyib. Mayli, bo'lmasa narsalarimizni qo'yib, prosta tak yo'lga otlansak bo'ladi. Savol. Kaizo qayerga ketyapsiz va nimaga? Xo'p, juda ham zo'r savol. Bu yerda oltin bor ekan. Vau, oltin normalni bor ekan. Bo'lmasa ham bo'ladi. Bizga redstone kerak, shuning uchun men yo'lga otlanmoqchiman. Redstone. Iloji boricha ko'proq redstone kerak. Deep Darkga borib olib kelaman. Xo'p. Redstone umuman yo'q, ko'rib turganingizdek, kirkamizni olamiz. Bolg'an olsam ham bo'ladi-yu, lekin yo'q, shu yerda kelinglar deb bolg'an topib olish kerak. Qayerga qo'ydim? O, mana bittada topdim. Yomonmas. Bo'ldi, ovqatimiz bor. U yerga baribir fakel kerak bo'lmaydi-yu, lekin olmasak bo'lmaydi-da. Fakel yasab olamiz. Fakel. Shu yerda ko'mir bo'lishi kerak, mayli. Mayli, hammasiga yasab olamiz va cho'p. Cho'p bor ekan 31 ta. Ajoyib. Va 2 stak, 2 stak va 5 ta. Yomonmas, ko'mirlarni qo'yamiz. Mo'g'inda buldozer bilan borsak ham bo'ladi, lekin bizga buldozer hozircha kerak emas. Shunchaki ana uni pastga o'rnatish kerak deb, prosta sunduqmi? Nimadir ko'rindi mana shu yerda. Mayli, miltiq yodimdan ko'tarildi. Uzr. U yerga borsak tayyorlanib borish kerak. Kelinglar, mana asallarim. Hop, va miltiqni o'zi ham. Ah, mana. Ajoyib. Hop, press qo'yamiz hozircha. Hozir press bizga kerak emas. Bo'ldi. Hammasi chotki, hammasi ajoyib. Borib shunchaki redstone olib kelsak bo'ladi. Iloji boricha ko'proq olish kerak. Iloji boricha ko'proq bizga kerak. Chunki любой craft ochayapman, o'sha yangi texnologiyalarni craftini hammasiga redstone jonga tegdi redstone. Xo'p, savol qaysi tomonga qarab yursa normalliroq bo'ladi. Adashmasam shu tomonda katta kom bor edi. Shu yerda. Yo, bundan ham pastga tushibmi? Ehtiyot bo'lish kerak. Katta ochiq maydon bor edi. Qaysi tomondaligi yodimda yo'q prosta. O'ylaymanki shu yerdan chiqib bo'ladi.
da, nimamiz bor. Ke, ke, ke. Mayli, qochib ketdi. Xo'p, shunday qarab ketaveraman hozircha. Bova, bu yerda bizni tupik kutayotgan ekan. Afsuski, mayli, birozgina boshqa tomondan borib ko'ramiz. Demak, bu yerda yo'l yo'q. Bu tomondamidi? O, mana. Shoshmanglar. Creeper ko'ryapman. Bu yaxshilik emas. Ke. Yo'q, creeper bo'lachasi ekan. Por qoldik, yomon emas. Xo'p, temir, yo, temir bizga hozircha kerak emas. Bizga redstone, mana shu yer, mana shu yer, tushni bilaman, mana shu yer. Xo'p, mayli, kirish joyi mana shu yerda. Adashmasam, u yerdan ham kirsa bo'lar ekan. Xo'p, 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 bizga redstone kerak. O, solasi endi yo'qsa bo'ladi. Abba, solas yo'q ekan. Hozir solasi o'rnatib yo'qaman. Xo'p, mana solasimiz bor, ana endi buni yo'qsa bo'ladi. Va umid qilamanki ishlaydi. Oppa, ohohoho, azizlar. To'g'ri, FPS birozgina kam 45 ta, lekin chiroyliligini qaranglar, un qaranglar. Redstone ko'ryapman. Buni chit desak bo'ladimi yo'qmi savol? O'zing bos. Bosib bosib qo'yaman. Menimcha chit desak bo'lmaydi. Nimaga? Zombi, bo'ldi, bo'ldi, tushunarli. Nimaga spam bo'lmayapti o'xshaydim. Zajigalkam yo'q ekan. Oppa, skeletni qaytib-qaytib kelishi boshlaydi hozir. Mayli. Iloji boricha tezroq va ko'proq olishga harakat qilamiz. Keyin qochib ketaman. Xo'p, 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 temirlan olsam bo'ladi-yu, lekin menga nimasan? Lekin menga temir kerak emas. Brat, keling, keling, keling. Menga redstone kerak bo'ldi. O'rgumchi, ana u yerda esa, u yerda shoshmanglar, shoshmanglar. Qizil narsa ko'rdim men aniqlan. Mis ekan. Mis. Brat, brat, iltimos. Qiling shu ishingizni. O'zingizga yomon bo'ladi, mana bilma. Kamoni bor, mayli. Bu ham yotib oldi. Tek, tek, tek. Bizga redstone kerak xolos. Topdim, topdim. Olmos. Seriyozmi? Olmos topdim. Yetdi oba. Tovuq tuxumini ketidan yugurgandim, tovuq o'zi chiqib qoldi. Hop, hop, hop. Bu yerda yana bor ekan, bu yerda yana bor. Yaxshi. Iloji boricha ko'proq. Afsuski, menda hech qanaqangi udacha zacharlik narsa yo'q. Bo'lsa zo'r bo'lardi. Mayli, nima qilardik? Hoppa, 38 ta menga. Menga addushi ko'proq kerak. Addushi ko'proq kerak. 4 stakmi, 5 stakmi, 6 stakmi olib ketaman shu yerdan hozir. Va oltin ham olsangiz zo'r bo'lardi, balkim. Mayli, oltin ham olamiz. Oltin ham olamiz. Bol qildi zo'r ekanligi rostini aytsam, shuni olmosdan yasab olish kerak. Olmosdangi 2 ta olmos blok va bitta ketsa agar, hozir aytaman sizlarga. 19 ta ketadi olmosdaniga. Juda ham, juda ham, juda ham, juda ham ko'p. Mayli. Xo'p, kimnidir ko'rdim. Nima balo bizda normalida o'tiribdi. Lekin, okam, okam, o'zingizdan ketmang. O'tgan safar kelganimda kelganimga pushaymon qilgandi bular. Bu safar hech kim yo'q, to'g'ri. Balkim kunduzidir hali. Bilmadim. Bilmadim, lekin men bu oltinni olib ketaman. Olib ketaman. Xo'p, restdan juda ham kam ekan. Rostini aytsam, men birozgina ta'jizdaman. Uni temirdami balo? Nima berib boqqan sizlar? Odam go'shti ekan nima? Juda ham g'alati zombi ekan. Mayli. Shu avtomat tarillatib otib tashladim, lekin baribir ham tirik qoldi. Xo'p, mana uni qana qilib olamiz, Kayzon? Sakrab urish kerak. Sakrab ursak, mana chiqib olamiz. Ke, ke va yo'q, bo'lmas ekan. Bo'lmas ekan. Mayli, mana u yerda yana bor, lekin tepada ekan. Yo'q, jamunchilik ham. O, ursa bo'lar ekan. Vau. Ke, ke, mayli. Bittasi qola qolsin hozircha. Xo'p, shunaqangi zulmatda ham hatto juda ham kam ekan. To'g'ri. Ke, ke, kimsan? Brat, brat, o'zingizni bosing. Bosib bosib qo'yamiz. Tik, 2 dona. Oppa. Topdim, topdim, yana topdim. Nimaga tepada ko'p, pastda bir. Bo'ldi. Gapimni qaytib oldim. Gapimni qaytib oldim. Nima bu? Solar item. Железный глубинный слайд. Temir bizga hozircha kerak emas, ammo lekin temirni olib ketsak zo'r bo'lardi-yu. Mayli, hozircha bizda olmos, olmos ye. Prioritetda, xo'p, oltin, olmos va albatta redstone. Redstone eng ko'p kerak bo'ladigani. Eng tepa desa ham redstone ekan. Hatto olmos pastda yotibdi. Qadrsiz bo'lib. O'zim kelgan joy emasmi bu bodo? Solarit. Menga nima yo'qdi? Qaranglar. Monstrlar deyarli yo'q. Vau, ajoyib, ajoyib. Mayli,
Yep, oltin oltin o'z chiqib qoldi. Birozgina mayn qilamiz. Birozgina mayn qilib oltin, olmos va redstone olib ketaman o'zim bilan. Shundan keyin fleshkalarni yasab olamiz. Ana undan keyin ko'ramiz birga bo'lar. Tantarim yaxshimisiz? Kelinglar, kelinglar, kelinglar. Tek, ana uni olishim kerak. Chiq, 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 chiq. Oppa. Va qo'lim yetmayapti. Oye, ke. Normalmi, normalmi. Hozircha 1 stack bo'pti, lekin 1 stack bilan biz chegaralanib qolmaymiz. Hali aytganimdek, kamida 5 tek 6 stack olib ketaman o'zim bilan. Mana shuni bor-ku, qo'lda urishi ham yo'li bo'lsa zo'r bo'lardi. Afsuski, yo'li yo'q. Ke. Ke. Har qalay poru ham birozgina ishlayapman, yomon emas. Lazuri bizga kerak emi yo? Menimcha kerak emas, chunki hozircha hozircha lishni bo'lib turadi. Lekin men zachar yasamoqchiman. Kinlarni olib ketamiz. Birozgina, birozgina. Bir stack bo'lsa bo'ldi. 30 38 ta bo'ldi. Hoppa, 3 tonasini sindirdim. Mayli, yana 3 ta topsam sindiraman. Shu bilan boshqa olmaymiz. Temir, oltini bor ekan-u, lekin chetda ekan. Temir ham sindiradi. Men bularni nobud qilmoqchi emasman. Anu tepaga chiqsa agar. Xo'p, belgi juda ham g'alati turibdi, juda ham g'alati. Odatda ko'rinib turardi. Menimcha shaderdan, shader bilan ham komfort o'ynasa bo'lar ekan, rostini aytsam. Vau. Kutilmagan vaziyat, kutilmagan holat. Mayli, ko'mir tashlab yoramiz, o'zi bir dona ekan. Xo'p. Yana bittasi bu yerda bor ekan. Brat, siz bilan gapiradigan gapim yo'q mana. Bo'ldi, hammasi oramizda tugagan. Amerika qaytgandan keyin bir ko'raman. Shader bilan agar qotmasa, dalshi shader bilan o'ynaveramiz, farqi yo'q. Juda ham ko'p obunachilarim xafa bo'lganda, "Kayzo, nimaga shaders o'ynayapsiz? Shu ham adolatdanmi? Insofiz yo'qmi? Nima balo mana shunaqa gaplar yozishgandi?" To'g'ri, bitta ikkitasini o'zimdan qo'shdim. Lekin baribir ham nimagadir obunachilarim biroz mendan xafa shaders o'ynaganda. Ke. Sen kimsan? Bashiring buzib qo'yaman. Sani ham. Tak. Ohoho, redstone-lar juda ham ko'p ekan. Kelinglar. Ana endi menda redstone-dan muammo bo'lmaydi. Yaqin kelajakda nasib bo'lsa, shu qilish kerak bir amallab. Ohoho, mana shu emas, mana shularni. Agar men hozir udacha bilan kelganda, tasavvur qilinglar, men qancha narsa olib ketardim. Oh. Juda ham. Yo'q, shulki kasana bilan kelganimizda ham mana shu redstone-larni agar apparatga tiqsa agar, albatta ko'p berardim. Afsuski bizda undan ham bundan ham unuzdan ham yo'q. Mayli, temirni ham olib ketamiz, chunki nima deydi, slotimiz bor. Brat. Brat, sakramayman, giltons. Siz ham bormiz. Uzr dedim-ku, to'g'ri. Olamiz, meniki. Meniki temir, aha, mis. Rahmat, reds kimsan? Enderman. Qaramaslik kerak. Redstone olamiz, kelinglar, ajoyib. Va temir. Temir deb oltin. Yo'q emas. Ke. Xo'p, redstone ko'ryapman. Uhuhu, normal joyga kelib qoldim. Ajoyib joy ekan. Menga yoqdi. Yoqdi. Uhu. Bu yerda ko'p bor ekan, mayli. Vau, yana. Xo'p, 1 2 3 4. Yo'q emas, 4 ustaku, 16 yana 5. Ajoyib. Izumrud topdim, azizlar. Noyob holat, juda ham noyob. Men safirli izumrudni hamma izumruddan adashmasam, jitelarni uydan olgandim. Boshqa qanaqangidir konstruksiyadan olgandim. Shoshmay endirmani otib ko'ramizmi? Agar kamonga chap berib bilsa, otlar turib ham chap berib bilasan. Chap bunaqa mazza qilmagandim. Xo'p, bo'ldi. O'zingiz bosing, Kayzo. Bo'ldi. O'zim bos, kimsan? O'shani ovoz ekan. O'zim bosdim, hammasi zo'r. Hammasi ajoyib. Ajoyib Endermanniki. Avtomat otib tashladim. Ilgargi safirda buni iloji yo'q edi, lekin buning iloji bor ekan. Xo'p, shu yerda yo'l. O, yana bitta bratimiz-ku, keling, okam. Yaxshimisiz? Yo'ho. Namuncha ajoyib azizlar. U. Bitta sindirasam. Yo'q, okam. O'zi bo'lsin. Ya, kim? Shoshmay, ovqat. Zombi. Ovqat. Tirikman. Yaxshi. Buni qaranglar. Bor ekan, yaxshi, yomon emas. O'q qancha bor? 2.5 stack. Ke. Qayerdan birdaniga buncha ko'payib ketdi bular? Toba. Xo'p, redstone menga kerak.
tezroq uyga qaytish kerak bu degani. Cho'tta, cho'tta, cho'tta. Okam, okam, yorilmang iltimos. O'zim yoraman sizni. Tupurdim, tovba, nima qildi menga? Mana qangidir effekt, buni qaytaray. Skeletcha. Qaziga kichkina skeletdan shuncha suyak chiqishi mumkin. Sal adolat bilan, tovba. Mayli, olamiz, olamiz va bratanim, yaxshimisiz? Xo'p, menimcha o'zimni g'orimga qaytib keldim. Yana bir brat, brat. Bunaqa qo'rqmanglar-da, odammi? Kimsan? Ana, skelet ekan, otib tashladim. Xo'p, xo'p. Bu yerda birozgina monstrlar menimcha ko'payishni boshladi. Yaxshimisiz? Menimcha o'sha otganlarim tirilyapti qaytadan. Xo'p, va buni qayzo, jonim kam ekan. Xo'p, birozgina kartoshka yeb olamiz. Yaxshi ham opman. Yaxshi. Portalga qaytsak bo'ladi. Faqat yo'limni topsam ajoyib bo'ladi. Xo'p, qo'llaringni ham op ko'zing bilan. Jahannamga qarab. Normalni, normalni, normalni. Xo'p, shoshmanglar, shoshmanglar. Adashmasam. Abba, kimsan? Bolachas uni qaraydi. Yorilmadi. Adashmasam, ana u yerda fakel bo'lish kerak uji. Yo'q, nimagadir? Men kelgan joyimni yitirdim. To'g'ri, boshqa yo'ldan kelgandim, lekin bu juda ham katta massivni joy. U yerda ham, bu yerda ham bir xil bo'lish kerak emasmi? Minusga qarab ketyapmiz menimcha. Mayli, chiqish yo'q. Aksiga olib, atrof ham qorong'i. Monitorda ham o'zimni aksimdan boshqa hech narsa deyarli ko'rinmayapti. Men o'rayotgan skeletlarni o'q ko'rinyapti birozgina. O'qim qolmadim, o'qim qolmadi, qolmadi, qolmadi. Uni ko'ringlar. Uni qaranglar, 1 2 3 bu yerda. Hop, 1 2 3 bu yerda. Mana bu yerda bitta bo'lish kerak edi, mayli. Qochamiz. U izum, izumrud. Vau, wow, ikkita, adashmasam. To, ikkita kelinglar, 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 slotimiz bor sizlar uchun. Albatta, 3 ta izumrudim bor. Hoppa, bo'ldi, bo'ldi. Ana endi yumron qoziqqa o'xshab kovlab ketsak ham bo'ladi. A, zombi. Ularga o'q ishlatmasdan qochish kerak menimcha. Shunda menimcha zo'r bo'ladi. Bo'ldi, ketamiz. O'qim boshqa qolmadi. Lazuridan bir stak bor. Bo'ldi, olmaymiz. Portalim 130 metr. O, fakel ko'rdim. Yaxshi. Uyga qaytadigan yo'lni topib oldim. Shu yerdan ichkariga kirib ketamiz menimcha. Ne, o'sha yerda shoshmanglar, shoshmanglar, shoshmanglar. Ne, yorug'lik baribir meni uyga yetadi. Bo'ldi, boshqa hech qayerga yetmaydi. Bitta qo'yib qo'yaman. Bu yerda ke, olib ketaman seni. Seni qoldirib ketmayman, qo'rqma. Mayli, men o'ylagandim bir 6 stak bo'ladi deb, lekin 5 stak va 5 ta normal, yomon emas. Bemalol shunga ham yashasa bo'ladi. Yo, yo, o'sha yerda 5 stak ham bo'lmapti hali. Portal. Portal. Yorug'lik. Ha, mana, mana bu yerga kirgan ekan. Ah, ti. Sal qolsa ko'rmasdim. Ha, bo'ldi, bu yer bilaman. Ana shu to'g'rida mana portalim bor va zombi ham. Oppa, yaxshi, zombi ham bor. Seni shu o'q olib qo'yganman, brat. Bo'ldi. Afsuski 5 stakan bo'lmadi-yu, lekin mayli, men natijadan xursandman. Yerga kelib sakraydim. Uy! Normalni. Normal. Shider bilan qaraylar azizlar. Wow! Uyimni bunaqangi chiroyliligini o'zim bilmagandim, rostini aytsam. To'roq qaraylar. Uh, ti. Wow, yorug'ligi qaraylar. Yomon emas, yomon emas. Mayli, birozgina shader bilan o'ynab turamiz. Prosta taksila mazza qilishlaringiz uchun. Bu o'zi shader bagi. Xo'p, xo'p, bo'lmasa oltinlarni yoqamiz 25 ta. Normalni yomon emas. Va mana bilan olamiz. Menga kremniy kerak. Kremniy, kremniy, kremniy. Logik protsessorlar, tushunarli. Xo'p, 21 ta bor menga. Xo'p, 4 kasidan kerak. Turkasidan ko'p kerak iloj bo'lsa, turkaga nechta ketadi ko'ramiz. Bularga ketmaydi umuman. Temir, redstone, kvarts va stiklo bo'ldi. Xo'p, mana bunga ketadi. 4K uchun 3Kdan 1Kdan 3 ta kerak. O, yaxshi. Va vishitini bu juda ham oson. Xo'p, 3 ta kerak ekan. Vau. Bitta 4K uchun 3 ta logistik protsessor kerak va 7 ta 4K esa olaman men hozir. 1 2 3 9 ta hatto. A, bu yerda ham bor ekan. 29 ta. Vau. Xo'p, mayli, 9 ta flash yasasa agar shu to'ladim 1 2 3 4 8 do. No, bitta slot qo'yar ekan, lekin mayli, chiqsi yo'q. Bo'ldi, bo'lmasa hozir 9 ta yasab olamiz. Va menga mana buni pishgani bormi? Pishgani, pishgani, pishgani iloji bo'lsa pishganini beringlar. Yo'q ekan, afsuski, mayli, kelinglarni balshoy sindirmaymiz. Oh, druzya. Mana pishgani, lekin xo'p, zachariyasi olamizmi? Savol. Obsidian kerak. Obsidian adashmasam men ketirgandim drakon oldidan. Obsidian, obsidian, obsidian. Sistemada, sistemada. Yo, obsidian. Obs, a, obs,
Ob si yok yok ekan. Afsuski obsidian yok, mayli olib kelamiz. Bo'lmasa hozir darrov borib hali kun botgani yo'q, bemalol borib kelsak bo'ladi. Yo, yaxshi, yaxshi. Kim edi bilmadim. Yo, yo, razboynik kerak emas. Men o'zi ana raiddan zo'rqa qutuldim. Shuning uchun bizga ular bilan pachaklash umuman hozircha kerak. Men ortimdan kelyaptim, tova brat, qayting uyingizga. Menga raidni emblemasi kerak emas umrim oxirigacha. Hop, hop, men obsidian topdim. Hop, zacharasi uchun nechta obsidian ketadi? Hasi. To'rttami? Seriozni? Yettova. Mayli, to'rtta bo'lsa to'rttada. Xo'p, yana nimalar ketadi? Bitta kitob va olmos, shundaymi? Da, bo'ldi. Kitobim bor, qayerdandir olib kelganman. Chotki. Atrofimda hozircha normal mablag', yomon mablag'. Yaxshi, oldim, oldim. Sen ichingga berib qo'ymayman, asalim. Ke. Bunisi ham olamiz. Xo'p. Obsidiyan menda, lekin bo'lish kerak. Xo'p. Xo'p, atrofda parin uchishini qaranglar. Vau, shu yerda ko'rinar ekan hammasi. Yomon emas. Mayli, mayli, afsuski o'qimiz juda ham, juda ham kam. Bo'ldi, bo'ldi. Shaderni menimcha o'chirmasak bo'lmaydi. 27 ta FPS bu вообще-da. O'chiramiz va 60 ta FPS olamiz. Yaxshi, yomon emas. Lekin shader ham bor-ku, chotki narsa ekanda. Agar shader yoqib, prorisovkani biroz kamaytirsak, ya'ni obzorni kamaytirsak, agar shit zo'r ishlaydi, ajoyib ishlaydi. Yo, lekin afsuski bizga hozircha shader umuman kerak emas, chunki biz drakom. Ke, mayli. Mayli, ke. Duqim ketadim. Qo'yga qarshi chiqqan, sani chi. Ya. O'q yo'q ekan, qo'ch. Kayzo. Xo'p. Hozircha bizga texnik sportkada rivojlanish kerak, ko'proq narsalar yasash kerak. Shader esa 2-darajali. Kelaver, kelaver, kelaver. Sani uchun atab qo'yganim bor albatta. Batta bursa qo'ygan ekan. Ke, qanisan. Ketdi. Mayli, birinchi navbatda uxlab olamiz, ana undan keyin ishlarimizni davom ettiramiz. Obsidianimiz bor, zachar hozir yasab olaman va kitob javonni kerak menga. Xo'p, kitob men bilaman, aniq keltirganman, lekin 12 emas, ko'proq bo'lishi kerak. 19 ta, shu normalni 28 ta. Ajoyib. Buni oldim, oldim. Qays o'zingiz boshing. Yana. Qanaqangidir kitob narkaman bo'lib qolgan ekanman. Xo'p, ol. Bu yerda bormi? Yo'q. Kani. Qanaqasiga bor ekan-u? Yo'g'alat olgan vaqtim kelmadi lekin. Mayli, backpackda bo'lish kerak, chunki men nimalarni loot qilgandim. Qurol. Vau, yomon emas. Qaysi maladets, zo'r, brat, ajoyib. Xo'p, menga taxta ham kerak. Granit qo'yamiz, qo'shib bulujniki, mana buni qo'yamiz. Taxtalarni olamiz bu yerdan. Xo'p, backpacklarni o'zgartirish kerak. Chunki backpacklarda men nimalarni lootini olib kelganman. Bu nima deydi? Darajali uyning looti va qaysir konstruksiyalar looti menimcha. Xo'p, bunda hech narsa yo'q ekan. Tik, almashtiramiz va bunda kitob bor. Bor, men ko'rdim. Ko'rdim, aldamanglar. Qanaqasiga hozir men ko'rdim-u? Ha, bunaqa kitobni ko'rdim. Yo, shoshmanglar. Bir boshdan ko'rib chiqamiz. Yo'q ekan. Mayli, men qilardik. Tortamiz, tortamiz. Ne, bo'lmaydi. Hoppa, payimini qilib tashlaylik. Yo, mana bunaqa qilib tashlaylik. O, bo'ldi. Ani normal emas ko'rinyapti, chirdeski. Hoppa, qaysi biring avtomatik? Yo, bo'lmas ekan. Mayli, azizlar, hammasi chotki, 1 stak 18 tashingiz zo'r. Juda ham zo'r. Bizga daraxt kerak. Daraxt. Qaysini ag'natsam bo'ladi? Любой sindirib kelamiz hozir. Hop. Opoqi yaxshimisiz? Bizga daraxt kerak. Kitob javonini yasayman va zachar yasab olamiz. Zachar menga nima kerak? Juda ham zo'r savol. Menga udacha kerak. Menga cholka yukasani kerak. Bitta ratsionda men kamida bir 6 tami, 8 tami, 16 tami olib bilishim mumkin. Udacha bilan hech ko'p beradi. Va boshqa zacharlar bo'lsa ham yomon bo'lmasdi. Chunki mening 71 levelim bor. Birinchi qismdan beri olib kelaman. Biroz mikroleks ham qo'shib berdi. Olmayotgan ekanman. Kazu, tabriklayman. Yo'q, olyapman. Da. Yerda yo'qmi, demak, olyapman. Xo'p, mayli. Mayli, opa, yaxshimisiz? 2 marta salom berdim. Joningiz nechta? Ja, ko'p emas ekan u, toba. Boshda shunday rosa qo'rqgandim. Xo'p, let's go. Vavas keldik. Redstone'imiz bor, kremniy zion bizga kerak. O, birinchi navbatda zachar. Mayli, xo'p, obsidian bor. Hammasi bor. Hammasi bor, adashmasam, mana shunaqamidi.
Okay. Hop, zachar uchun alohida bitta joy yo'qmi? Kichkinagina, mo'jazgina joy yo'qmi? Mana shu yerda bola qolsin. Yo'q, shoshmaydi. Shoshmaydi. Mana shu yerda. Normalni joyu, lekin tak tur yo'q. Orqasida qilamiz yaxshi mana shu yerda. Da. Alohida pavilyon. Tak, opa, qo'ydik. Va kelinglarda birdaniga kitob javonini yasab olamiz. Bir stack yomon emas. Ke 21 ta bo'lib ketdi. Xo'p, boshlanishga 10 ta yetadi. Hozircha ko'ramiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yana keling. Xo'p. Yana 6 ta bor ekan. Chotki. Afsuski kitobim yo'q, bor, yo'q emas. Xo'p, ustidan qo'yib chiqamiz. 1 2 3 1 2 3. Tak, 30-chi level bo'ladimi, yo'qmi? Savol. Xo'p, menimcha 30 enchanting level at 30. Underwriting host. Yo, menimcha bu 30-chi level emas, o, nimadir mana aldayapti shu yerda. Keyinlarda yana yasaymiz. Bizda taxta biroz muammo. Taxtadan muammo bo'lishi kerak emas Minecraftda. Taxtadan ko'p narsa bormi? Urug'ni olib kelish kerak. Shundan uni qaranglar, bolachasi, vau, dekoratsiya deb o'ylabman boshida. Mayli, yana biroz taxta olamiz. Yana biroz sizga taxta kerak. Ke. Menimcha bu qismimiz fleshka va zachar bilan o'tib ketadi. Yo, yana bilmadim. Tik, 11 ta 48 ta yomimmas. Ohoho, shuncha urug' bor ekan. Kelinglarda o'zimizning territoriyamizga o'stiramiz hozir daraxtlarni. Tak. Normalni ke olma ham bor ekan. Vau. Yomimmas. Safirda izlar cho'pi bor-ku, qo'y bo'ladi. Qaranglar. Bilmagandim, menga mikroleks etdi. Juda ham g'alati. Xo'p, olamiz. Kelinglar, xo'p, sajens. Nima bo'ldi? Abba, uzr. Ke. Bir stakdan oshib ketdi. Sajinsdan olib endi o'rnatib chiqsak bo'ldi. Bo'ldi, hammasi ajoyib, hammasi zo'r, hammasi rejidagidek ketyapti. Uy, mana shu yerga, mayli, bu yerga bitta. Hech qisi yo'q, mana bu yerga va yana 4 ta bor. Uyat to'g'ri. Kamida 20 ta qo'ydim, yana 4 ta bor ekan. Tik. Bo'ldi, ajoyib. Xo'sh, yana biroz yasab olamiz, bizga kerak. Kelinglar, kitob javoni 10 ta yana. Mayli, bo'ladi. Bo'laveradi. Xo'p, lazuli bormi ichida? Yo'qmi? Saqlaysanmi? Yo'q, saqlar ekan. Yaxshi. Xo'p, bo'lmasa, shundan o'zini kattalashtiramiz hozircha. 1, 2, 3, 4, 5. O'q, shutta ham chiroyli bo'ldi. Nechinchi? Yana 3 ta bor. Qayerga o'rnatsak bo'ladi bu 3 tani? Tepasiga qo'ysam chiroyli bo'ladi-yu, lekin aloqasi bo'lmaydi, dekoratsiya sifatida turaversin. Mayli, turaversin. Sizlar buzgim kelmayapti. Yo'q, nima deydi? Vidni buzgim kelmayapti, ya'ni ikkita javon bilan. Qayerga o'rnatsak bo'ladi? Bu yer baribir aloqasi bo'lmaydi. Pastga o'rnatsak bo'ladi-yu. Qanaqasiga? Mayli, pastdan ham olmaydi. Da. Mana bu yerga qo'yamizmi? Bo'ladi, mayli. Mayli, kelinglarda ana endi. Xo'p, endi ko'rish kerak. Kirkamani qani? Mana. Uzr. Xo'p, va underwriting qanaqasiga baribir 30 14 XP cost 7 xira XP cost. Effectiveness, xo'p. Mayli, bunimiz bor hozircha. Sen shu yerda turib tur, biz ana muammolarni hal qilib kelamiz. Hech qanaqangi portal emas bu, qo'rqmaslik kerak. Xo'sh, menga udachi kerak. Da, bo'ldi. Esladim. Kelinglarda yana biroz kirkasab olamiz. Opa, как раз shuni essay bo'lar ekan. Underwriting host bizga umuman kerak emas. Suv ostidagi nima deydi, tezlik. Shu ham g'alati zachar beradi, to'g'ri ba'zida. Nimani zacharlasak bo'ladi o'rniga? Mana shu zolatoy matigani zacharlab olamiz. Zacharlarimiz o'zgarsin. Ol. Ha, biz zacharlangan ekan. Obbo. Mayli, topor qo'yib ko'ramiz. Zahvat bir, biz vazrashenie effektimiz bir. Menimcha effektimiz bir. Da. Oldik. Xo'p, endi qo'yamiz. Vazrashenie 3,
o'zi возвращениені o'zi nima baraka topkurlar qaytish degani прочность uchun mayli прочность bo'lsin effektivnost bilan berdi vau mujik ekansizlar avtoplavka smelting прочность 3 effektivnost 2 yo bizga hozir jo'lak kerak emas bo'ladimi vau avtoplavka bilmaganni rostini aytsam bolg'a aniq qilib bo'lishini chotki chotki hop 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 birozgina birozgina bizga boshqa resurslar kerak brat birozgina menga bitta ikkita musor yasab bering opa chotki ikkita ha bo'ladi bitta ikkita dedim ikkita yasab berdim hop mana shuni qilib bering prochnost o rahmat adushi va buni qo'y buni emas bunisini va prochnost udocha bir bir kam okam kamida bir 8 bering smelting увеличение опыта mayli есть еще qaysidir nimada qismda hali olamiz sanga nima beradi возвращение увеличение опыта увеличение опыта yo'q menga удача kerak короче удача kerak hop za char xo'sh qaysi biri charni olib char beradi sortirovchik zacharovani industrial craftda bu narsa bormi ufau bilmagandim xullas kino bilan o'rganish kerak judayam cho'tki kirib yasab olamiz hali kelajakda hoppa bo'lmasa bitta musor satil yasasak hozir zo'r bo'lardi keyinlarda bitta sunduq yasaymiz sunduq mana juda ko'p lekin mayli hoppa mana shu yerga kerakmas narsani qo'yamiz san bo'ldi xo'sh menga yana kerak nahotki bitta savol mani qiynayapti hozir nahotki knopka bizga nima kerak nahotki biz udacha topolmasak mayli effektivnost ber buni ham qilib qanaqasi to'g'ri bo'ldi o'zimga keldim увеличение опыта опытni olsak manimcha bo'ladi agar udacha qo'shib bersa va hech narsa qo'shib bermadi nima avtoplavka yo'q bonus opit 2 avtoplavka kirgan prostata ketdi mayli увеличение опыта bu hatto mayli avtoplavkani olamiz shoshmanglar man lopatka yasagandimu nimaga man avtoplavka baribir o'shani berdi underwaterni возвращение прочность yo'q yana bitta bunaqada kech ham tushdi так bunaqada man topolmayman так что yana ikkita yasab ko'ramiz va u yog'i tavakkal так menga mana shuni beringlar rahmat addushi va bolg'ani qo'y magnit tushunarli bolg'ani qo'y lapatkani qo'y va bolg'ani qo'y bonus opit 3 yaxshi va o'zini berdi bo'ldi yomon emas bonus opit 3 ham cho'tki narsa agar ko'mirni yoki boshqa narsani sindirsak ajoyib zo'r ketadi hop musurka akani musurkaga tashlaymiz juda uzoqda ekan bu musurka tak bo'ldi cho'tki ol kayzo mayli qizig'i shuncha narsam bor lekin udachani nimaga olmadim hatto bir bo'lsa ham olish kerak edi izumrud bormi izumrud olmasdan yasayman да mayli azizlar udacha qidirdimi udachagacha yasaymiz ana undan keyin ko'ramiz hop adashmasam o'sha yerda kraftda olmos bor edi bir dona bor ekan hop ikkita yasashimiz mumkin yaxshi va cho'p bor ekan qani mana bir ikki yaxshi bo'ldi qo'y joyiga hop va menga oddiy bitta lopatka kerak bitta emas restoran hozir shu yerga qo'yamiz stanis ham buni ham qo'yamiz torchi ham qo'ysak bo'ladi bir ikki ikki uch tak normal udacha chiqquncha yasaymiz ana undan keyin opit judayam kam olar ekan manga judayam yoqib qoldi effektivnost yo'q shoshmanglar birinchi o'zini ko'rish kerak va bonus opitda prochnost effektivnost rahmat hozir kerak emas mana buni yasaymiz hop bir boshdan ketamiz bo'lmasa bir boshdan hammasini qo'yib ketaveramiz udacha udacha 2 vau увеличение опыта 2 возвращение okam mana qaysi biring zo'rsan izumrudniki zo'r seriozniy uron 6.5 kutilmagan vaziyat effektivnost 4 hop mana buni qo'yish kerak effektivnost 4 nima bilan bir o'zi mayli bo'ladi mayli zo'r narsa bo'ldi hammasi cho'tki ust hop birinchi navbatda uxlaymiz ana undan keyin ana bu nimalarni olamiz udacha 2 bilan uraman yaxshi
oddiy pildan ham agar bersa shu zo'r bo'lardi-yu, lekin mayli. Mayli, izmurutni kirka udachman. Menga kerak hozircha. Sen meni eng yaxshi o'rgan kirkamsan, druzam yo'q. Balshoy mana bu druza da. Va ko'ramiz nechta beradi. Va menga 4 ta, o'zi 4 ta berish kerak edi. Balshoy qaysi biri o'sgan? Qaysi birini olsak bo'ladi? Mayli, hozircha pul olamiz birozgina. Srednini olamiz. Balshoyni tegmaymiz. Sen mali, malini olish kerak. Sen nima? Mali, buni ham olamiz. Ke, o'zimga kela qol. Xo'p, srednini ham olamiz. Mayli, chiqisi yo'q. Buni ham olamiz. Yaxshi. Shuni Porsche bilanmi, nima bilandir olsak zo'r bo'lardi. Balshoy, balshoyga tegmaymiz. Shuncha o'sibdi, dalshi o'ssin. Mali, srednini bilan malini olamiz hozircha. Так, buni ham olamiz. Srednini. Juda katta ko'rinar ekan balshoy. Mayli, bunga tegmaymiz, balshoy. Olamiz. Olamiz. Balshoymidi? Obbo. Ko'rmabman. Brat, kechirasiz. Xo'p, menga 29 ta kerak buni kamida. Srednini. Друзья, о, яхши. Удача билан урдик ва 9 та 5 та берди. Вау! Ростан ҳам ишлар экан, азизлар. Menga bunaqa narsani ko'rsatmanglar, tom ketib qoladi. Mayli, ke. Hop, va 19 ta bo'ldi, ya'ni 10 ta kerak. Yana 10 ta kerak. Shu sindiramiz, mayli. Hop, srednini sindiramiz, tepasidagi nima? Balshoy ekan, mali, sen nimasan? Mali. Ke, o'zimga kela qol. Balshoy, mali. Kep va sen nimasan? Sredni. Mayli. Xo'sh. Balshoy. Aha, sredni. Ol. Ajoyib. Buni ham olamiz. Deyarli qolmadi, Kayzo, o'zingiz bo'lsing. Buni sindirish kerak-da, o'zi sindirish uchun chiqadi. Balshoy, mana shuni sindirsak bo'ladi. Xo'p, buni ham sindiramiz, mayli. Hammasini kal qilib tashladim o'zi ham. Bu ikkisida qolmadi, balshoy tursin va sen nimasan? Malimi? To'g'ri, srednigiga o'xshar ekan. Sredni. Mayli, bitta sredni, bitta balshoy, buni ham sindiramiz, balshoylar qolsin bo'ldi. Bu kerak, sen kerak emassan, birachka. Menimcha bu qayta qanaqasiga bu tuzalgan-ku polnisti. Judayam g'alati vaziyat va holat. Mayli, nima qilardik? Bo'ldi, qolmadi va menda 32 ta bor. Ye. Hop, bular hammasini kremniyga aylantiramiz. Buning uchun albatta buni pishirish kerak. Hikmat, o, brat keldilar. Keling, okam, keling, anaman. O, mayli. Mayli, kelgu safarda gaplashib olamiz u kishi bilan. Xo'p, tak, pishsin hammasi hozir kremniyni bu yerga qo'ysak bo'ladi. Xo'p, kremniylik press kerak bizga, kremniy pechats. Kelinglarda lapatkalarni hammasini hozircha bu yerga qo'yib kelamiz. Yaxshi, yomon emas, udacham bor mana, chotki. Qolgani muhim emas. Kim keladi? Ke. Duxing yetsa ke. Bo'lmasa, u yerdan turib karillama. Qay, yo'q bo'lib ketadi, de toba. Miltiq qo'limga olishim bilan prosta yo'q bo'lib ketadi. Ha, erkak. Mayli, buni qo'yamiz. Press olmadimmi? Obbo. Va kremniylik press olamiz. Qo'ydik. Xo'sh, ajoyib hammasi ishlayapti, hammasi zo'r, yana 3 ta bor, buni ham qo'yamiz. Bizga flashga kerak. Mana bundan. Hop, 3 kara 9 27 ta. Yaxshi, yomon emas, 27 ta bizga kerak, kakras. Bor. Qo'ydik. 10 + 12 22 va 3 ta Nog jeta to'rtta bu yerda bo'lsa agar 3 ta 4 nimaga siz juf bo'lyapsiz endi? O, mana. Kayzon ko'rasam ki. Ulgurmadi bechora. Buni qo'lni o'zgasan qaytadan turding. Ya toba. Uni qaraylar, drakonni qaytadan turganini ko'rmagandim Sapfirda. Menimcha yaralandi, keyin qaytadan turdi. Juda ham g'alati. Mayli, kremniylarimiz pishapti, hammasini qo'y. Toba, Kayzo, yana olasiz. Qo'rqmang. Hammasi chotki bo'ladi. Xo'p, porxmas, mana buda. Karta uskareni yasash kerak, birozgina shunda ishimiz zo'r bo'ladi. Xo'p, ko'raylik, qanaqa yasalar ekan karta uskareni. Va, ya, toba. Osonga o'xshayapti, vichislitelni protsessor kerak ekan. Ikkita olmos, shitta zo'r. Vichislitelni protsessor agar bir donagina bo'lsa zo'r bo'lardi. Logistik protsessor bor ekan, vichislitelni protsessor yasash uchun logistik emas, injener, nimaga bular bir xil. Xo'p, 4-chi xildan qani? Menimcha mana bu backpackda bor edi hammasidan. Kelinglarchi. 1 2 3 4 5. 1 2
3 mana bu yerga. Aha, va oxirgisi mana shu. Vichlitni da, ke. Buni o'zim yo'qmoqchi edim. Uzr, chalkashib ketdim. Hop, 3 dona qopdi. 18 ta kremniydan bor, 2 ta bu yerda bo'lsa agar jonga tegdi bu. Prosta ke, vichlitni bitta yasab olaylik. Bir dona bizga kerak karta uchun. Bo'ldi. Va redstone. Mayli, hozir olamiz uni ham, problema emas. Oldik. Sen bitta vichlitni hozir yasadim-u. Ha, bu yerda mana va menga redstone kerak. Endi redstone olmasak bo'lmaydi. Redstone 337 ta. Vau. Yaxshi. Mayli, redstone olamiz hozircha. Bitta vichlitni prosesiga yasagunimizcha shu yerda tursin. Aha, va kremniyni bosishda davom eting, okam. Siz bosib bering hammasini. Hoppa, mayli, chiqsi yo'q 11 ta. Xo'p, menda kristal bor edi, adashmasam. Ha, bor. Kristal bor. Olmos. Olmosdan problem bo'ladi deb o'ylamagandim, lekin xuddi shuni o'zi. Bu yerda bormi? Bir donagina. Alma. Yo'q ekan. Azizlar, bek-beklan ko'ramiz. O, bor ekan, yaxshi, haqiqat bor ekan u qayotda. Xo'p, va menga, hop, uzr, uskoreniye, karta uskoreniye kerak, bu uchun mana bu narsa kerak. Plus, ohoho, bor. Va buni karta uskoreniye qilib olamiz, 2 ta. 1, yana bitta mayli, 2. Chotki. Xo'sh, ana endi pressimiz tezroq ishlaydi. Qo'y. Yaxshi. 10 ta. Bu nechta bo'ldi? 28 ta. Hammasini yasatdikmi? Hammasi bizga kerak va oxirgisi ham bo'lsa bo'ldi. Bo'ldi. Bor va redstone ham bor. Ye. Ajoyib. Yana ikkita karta qo'yishimiz mumkin ekan. Yomon emas. Albatta, bu qismda fleshka yasab tugataman. Mana bu o'ziga kepti toba. Xo'p, praktikski yo potreskani. Mali shoshmaydi. Potreskani. Praktikski birortasi yo'q. Yo toba, potreskani hammasi. Mana pavrijon. A, bu o'ssa agar kristal o'ssa bu tuzaladi. Mana aytdim, nima bo'lyapti bu yerda? Juda ham g'alati qilishibdi. Toba, mayli. Hech qisi yo'q. Keyin buni yana pachaqlab, sindirib, dabdala qilib qaytadan joyga qo'yamiz va kristallar tezroq o'sadi. Shunda xo'p, hozir u bizga muammo emas. Bizga muammo mana bu narsa. Tezroq bo'lsa agar, shu zo'r bo'lardi. Elytra? Dragonic Elytra? Wyvern flying mode, dragonic flying mode, chaotic flying mode. Размер модли 3x3. Ускорение элитр 350%. Буни қарайлар, элитрани тезлаштирадиган нарса бор экан. Вау. Элитрани ҳозирча олганим йўқ, лекин тезлаштириб бўлар экан драконикда. Жудаям зўр. Эй, бўлди. Яхши. Яхши, бўлди. Ана энди флешка. Пред ячейка хранения. Ne. Bizga mana shundan kerak, iloji bo'lsa mana shundan ko'proq kerak. Xo'p, kvarts kerak ekan bu uchun. Xo'p, redstone bor, kvarts logistik protsessor. Tushunarli. Aq qo'ysak bo'ladimi shunga? Ha, qanaqasiga? Xo'p. A, mana, shoshmaydi. Bularni qanaqa qilibman? Yo'qotishim mumkin. Yo'qol. Bo'l, mash qolsin bo'ldi. Ajoyib, mayli. Hozircha bizga kvarts kerak. Kvarts esa chuta chiqqisi kelmayapti. Menda bormi kvarts? Bu yerda bor. Buni kvarts qilish uchun nima qilish kerak? Kompressorga so'sak bo'lmaydi. Mabodo deyman. Bunga buni qo'shdi. 2ta berar ekan. Vau, azizlar. Axir bu lifehack-ku. Hop. Yomg'ir hozircha bizni planlarimizga aralashmay turing. Удачи ке, большой, малый ке, малый ке, большой, тезро осозор боларды, бьем большой, санема, большой, малый, оламыз, просто заряд для сей болды екен, зор, в намасан, малый ке, нечто болды білмадыму, Ba, 19 bo'pti. Yomon emas, 19 normalni, lekin bizga ko'proq kerak, shuning uchun pishmagan. Bular pishmagan. Mayli, buni zaryadlab bo'lmasa, suvga tashlaymiz. Tak, yana tezroq, faqat tezroq, iltimos.
suvimiz bor. Yomas. Yomas. Shoshmanglar, shu yerda ikkitadan ikkita chiqyaptimi? A yo, buni o'zini o'stirib beryapti. Da, yomas, yomas. Selam olganda 2.15 1.30 bo'ladi, lekin hammasini o'stirib olamiz. Hech qanaqangi uni kutmasdan. Hop, buni qanaqangidir ko'proq olish yo'li ham bo'lishi kerak. Mayli, 9. Hoppa, yaxshi. Ke, 16 ta bor, i plus 11 ta nimasi bor. Hop, buni qanaqa qilib yana o'stirish yo'llari mumkin. Suvga tashishimiz mumkin bu bilan. Hozir qilamiz, yana. Hop, hop. Bo'ldimi? Yettoba. Demak, boshqa modlarni aralashtirishga qo'ymas ekan. Mayli. Bizga 11 ta kerak. Bittasini ham kattalashtirib olamiz. Tak. Mancha bu zaryadini unga beradi-da, ikkalasi ham bir xil bo'ladi. Masalan, birozgina qiyinu, lekin chidasa bo'ladi. Hayotda undan ham battar qiyin narsalar bor, shuning uchun Minecraftda zo'r hamiz. Va kel. Kel. Ha, tezroq faqat. Uxlasak bo'ladi. Yomon emas. Ana u yerda monstrlar bor, nimaga? Shuni ham g'alati. Xaritada ko'ringlar, faqat bir joyda monstrlar bor, mana shu tomonda. A, razboyniklar, toba. Uy o'rtasida spam bo'lmasa bo'ladi asosiysi. Tak, menimcha 9, ya'ni 2 ta kerak. Tezroq. Brat, tezroq. Munqalib. Farqi yo'q. To'rtchi qo'ydim basharasiga. Oxirgisi. Bo'ldi, oxirgisi ham bor. Tashimiz va o'sila da tu. Sehr jodu. Wow. 27 ta bor natijada bizda. Hop. Plus. Ketdi mana u. Obbo. Mayli, chiqsi yo'q. Hozir yasab olamiz. Menga mana shu kerak. Xo'sh, mana shu. Hop. Va nechta chiqadi? 6 ta plus 3 ta redstone. Redstone'dan problema yo'q. 8 taga yetar ekan. Mayli, olamiz. Hammasi oldimi? Da, 6 ta. Yo'q, 6 ta kam. 6 ta kam, chunki 6 ta 1 talik, 2 ta 4 talik bo'ladi. Yo'q. 6 taga rozi emasmiz, kutamiz. Mashina yana qo'yish kerak o'sha yerda. Qo'yib chiqaman hozir. Birozgina mexanikasi qiyinu, lekin tushdesa bo'ladi v celom. Xo'p, va menda aniq bunaqa narsalar bor edi. Qayerda? Mana shu yerda ekan. Bu yerda ham bor. O, vau, juda ham ko'p ekan menda. Hop, bularni nima bilan tashlash kerak edi suvga? Yo'q, bo'lmas, shoshmang. Mana buni tashlash kerak. Suvga kristal, zaryadlangan kristal bilan. Tushunarli. Hop, potreskani eng zo'r potreskani deymi? Da, eng zo'r. Yo'q, potreskani da. Bucha, potreskani situshi. Kelas bir xil emasmi? Uni qaraydi. Kelasi nomi bir xil ku, nimaga stack bo'lmayapsan? Un qarayla. Yo maksimum 10 tami. Mayli, bilmadim. Hoppa, bizga mana bularni zacharlash kerak. Va buni ko'paytirishim kerak yana. Bitta bormi? Ikkita bor ekan. Ikkitasini ko'paytirib, anondan keyin olamiz. Birozgina mexanikasi qiyin, lekin agar o'rganib olsanglar bo'ladi. Zo'r. Yomon emas. Uchinchisini ham qo'y va biz bu ikkitadan 4 ta qilib olgunimizcha bizga kerak ras 4 ta kerak edi. Chu. Sehr jodu. Ke. Va bularni suvga tashlasak bo'ladi. Patreskani deb bo'ladi. Uzr, brat, uzr. Nega bu zarad olish juda ham qiyin. Uni qarayli. A, yo'qmi? Yo'qligi ham yo'q ekan. Mayli, shoshmang, yo'qlik qo'yamiz birozgina. Ko'mirdan ko'p narsa bormi, brat, oling. Faqat menga tezroq zaradlab bersangiz bo'ldi. Hoppa, uni qo'ringlar. Vau. Va bo'ldi, oxirgisi ham keyin. Hop, sani tashlash kerak, sani tashlash kerak. Adashmasam shunday va tu, sehr jodu. Yeah, yomon emas. Lekin hammasi bo'lmadi shunda ham. Tak, 11 ta bo'ldi mana bundan. Bu palakatni ham tashlash kerak-da. Hop, kvarts yana qayerdan topaman? Kvarts. Pul bor ekan. Bormi yana? Yo'qmi? Sandachi? Pul. Brat, pul. Yo'qmi? Sizdachi? Hozir hamma sunduqlar bitta bo'ladi. Keyin sistemadan axtaramiz, bo'ldi. Oxirgi sunduqchamizda ham albatta yo'q. Qaysi birini pishding? Qaysi birini pishding? Большой, малый. Потресканный. Qaranglar, повреждён, я ещё синдриш керек болмаса. Синдрамас, большой, малый. Ке, большой. Вообще-то ерге қойыш керек болды. Менге 6 тон тамонда нимаге керек?
Xo'p, qayerga o'rnatamiz Kaizo? Bilmadim. Ishonch menga, buni sindirsa agar bo'lmaydi, chunki yerga qo'yish kerak. Da, yerga qo'yamiz, yerga qo'yamiz. Xo'p, to'rt tomondan chiqishi uchun bir patreskanning teksturasi juda ham g'alati emasmi? Eng kattasi shumi? Stik bo'lmaydi birortasi to'g'ri. Mayli, o'ssin. Ikkita bu yerdan bir slot kerak. Tik. Ikkita bir ikki bu yerga. Tik. Okey, qo'shib turing. Bir ikki mana bu yerga. Bir ikki mana bu yerga. Bir ikki mana shu yerga. Bir ikki mana bu yerga. Tik. Ochilsin-sin. Va mana. Yo, ishonmaydi. 3 ta bo'lib ketibdi-yu. Oppa. Bekki. Tak, точно bunga bo'lmadi. Точно bunga ham bo'lmadi. Qaranglar, har bir sindirganimda bittadan kvarts yo'qotyapman, tavba. Shu ham adolatdanmi? Qo'y. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Bizga muammo kerak emas. Boshqa malini olamiz, buni olamiz. Xo'p, qanaqangidir noqonuniy yo'llar bilan mana shuni ko'paytirish kerak. Balshoy. Aha. Balshoy. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'lmasa, bu biroz tursin. Afsuski, zacharlanganim yo'qmanda. Kvarts bormi? Va 18 ta qayerdan keldi? Brat, savol. Men bu yerda jinniga o'xshab qidirib yurman. Bu yerda 18 ta bor ekan. Nechta? 11 ta olgan ekanman, yomon emas. 11 ta bo'lsa, chotki. Chotki menga 11 ta kerak. Uni qaranglar. Ikkitasi darrov bo'ldi. Uchinchisi kutib o'tiradi. Energiyasi bo'lmasa to'la. 1.6 KI. Kichkina K. Juda ham g'alati. Birlik. Xo'p, 5 ta menga yana 6 ta kerak. Xo'p, yana 5 ta kerak. Hammasini kristal qilib olib, fleshga yasab tashlayman bo'ldi. Va fleshka muammosida menimcha safirni 20-chi qismlargacha qutulaman. Yana bilmadim. Yana bilmadim, yaxshi niyat qilish kerak. 25 kishi deyish kerak shu uchun. Bo'ldi, akam to'lib ketdi. Joy yo'q bechorada. 9, ya'ni 2 ta kerak, oxirgisi. Huh, va nihoyat. Va nihoyat bizni ko'ksimizga ham shamol tegar ekan. Bir kim bo'ldi. Sehr jodu. Dai, to'g'ri, yaxshi. Bo'ldi. 29 ta bor azizlar. Xo'p. Opa, mana shuni plus qilib tashish kerak. Platsesini ham qo'yamiz, buni ham qo'yamiz. Titter, appa. Redstone. Redstone va biz redstone oldik. Ikki stak mayli ola qolamiz. Xo'p, shuni o'zini plus yo emas. Shuni o'zini qanaqa yasaladi? Plus. Ha, bormi? Bo'ldi. Qo'y, aha, normalni. Yana bittasi bo'lardi-yu. Mayli, necha chiqadi ko'ramiz hozir. 6 7 3 13 dan. 3 ga bo'lsak agar buni Hop, 1 2 3 ta. 4 ta fleshga yetar ekan, bitta ortib qoladi. Bitta bittalik yasaymizmi? Bittalik fleshkadan keyin ko'p bu yerga sen kelasan. Bittalik fleshkadan keyin ko'paytirib bilamizmi yo'q? Ha, slot yo'q ekan, brat, uzr, ming bor uzr. Ko'ramiz, bittalik fleshkalardan nima qilsak bo'ladi. U uncrafting table bor, ha? Wow. Uncrafting table ga tiqsak bo'ladi, lekin 4 taligi yoshi zo'r edi, deyim. Xo'p, bittalikdan mayli, bitta-bittalik bo'lsa, qolgan hammasini to'rtalik qilib tashlaymiz. Yu menga, o, nima bu? Nima? 1K ME super storage komponent, bu nima qiladi bu? 1K bo'lsa. Ya xullas, kelam, boshim qotirmaydi, menga to'rtaligi kerak. To'rtaligi kerak, mana shu narsa, da. Mana shu narsa kerak, plus. Nima aytmaydi? Vichislitelni, kvarts i stiklo, redstone. Xo'p, vichis kvarts i stiklo yasash juda ham oson. Menga birozgina gullar qayerdan keldi? Ha, bo'ldi. Esladim. Esladim. Mana shundan hozircha qo'yib turamiz shu yerga. Yana menga mana shulardan kerak. Sizlar ham Jonilarga tegdim, ha? Bilaman. Menga kvarts i stiklo kerak bo'ldi. Opa, druzon. Yo, yaxshi. Nechta ke? Va 7 ta. 6 ta berdim hozir shu. Vau. Yaxshi. Yomon emas. Hop. Brat, keling. Mana shu juda ham hosillar chiqdi. Nuqul kelsam shuni olaman. Xo'p, druzami? Balshoy. Sanchi. Balshoy. Balshoy. Xo'p, sizlar hosil berdi. Yomon emas. 1. 2.
3 hoppa bunda oson ho ekan toba havoda turgandan ko'ra 4 va yana qaysi hop vashita bo'ladi agar shishani o'zini olsak agar menimcha yetishi kerak stiklo sanda bormi iltimos bor de yo'q ekan hop pistok stiklo yana bormi endi qidirish kerak jinniga o'xshab telbalarcha seni qidirdim lekin topolmadim no menga pisok kerakmi nahotki endi qum olib pisok 75 ta bor ekan mayli kuydiramiz va stiklo olamiz bu kuydirmaydi tova stal bulujnik menga cobblestone kerak ikkitaga iloji bo'lsa hop kelinglar 1-2 ikkalasi ham shu yerga qo'yamiz sanda manimcha bo'lishi kerak da bor buni ol san esa bunisini ol normalni hop bu pishyapti bunga qo'yish iloji yo'q birozgina keyin avtomatlashtiramiz bu problema emas hop hozir biz prosta kutishimiz kerak yo'q vashita bo'ladi xo'sh va obbo xotiramdan qilaman mayli 1 2 3 4 o'ylaymanki shunday edi yana bilmadik va da to'ppa to'g'ri hop nechta kerak manga 4 ta fleshka yetadi dedimmi manimcha da 4 ta fleshka yetadi dedim 4 ga komponentdan menga 4 gami da plus вычислительный protsessor mayli hozir yasab olamiz kvartsiy protsessor 2 ta bor ekan bizga 4 ta kerak kvartsiy uchun buni pishirish kerak ammo 1 2 3 ta yo'q o'sha yerda 2 ta yetadi 2 ta yetadi kayz o'zingiz bosing tik buni endi вычислительный брат shu yerdamisiz 2 ta kerak bizga yo'q o'sha yerda 4 ta kerak da 3 chotki kremniyni olamiz bor kremniyni o'zini qo'yib mana ko'rayotgan tomoshabinlari toma ketayotgan bo'lsa kerak nima qilyapti bu deb lekin to'g'ri tushuninglar man nima qilayotganimni tushunyapman biroz qiyinu lekin bo'ladi chidasa bo'ladi короче bundan ham qiyin bo'lishi mumkin edi zo'r hop bizga как раз 4 ta kerak 4 ta stiklomiz bor va 4 ta fleshkamiz ham bo'ladi va nihoyat man bu damlarni juda ham uzoq kutdim va restonimiz bor degan umiddaman ke reston bor yo'q ajoyib va menga mana bundan o'tib ketdik kayzo qora qozga toba o'zgaryapti mana shu joyi mayli hammasi 4 ta yaxshi redstone yaxshi buni ham qo'y va 4 ta fleshkamiz tayyor hop ana endi bundan bitta korpuscha bilan tak shuni qanaqa qilib yasaymiz yana kvartsiy stiklo kerak 4 ta stiklomiz bor vashu yerda yetadi birozgina kvarts bo'lsa bo'ldi tova bunaqangi ko'p qolib ketaman deb o'ylamagandim nu lekin bor 3 ta kerak edi как раз друзья nechta beradi va manda yo'q 8 ta berdi yo'q manda bor edi demak manda bor edi 8 ta berishi nereal просто bo'ldi hammasi bor hop kvartsiy stiklo yasab olamiz hop keling bratim sizlar ham keling va manga mana buni qolipchasi ana endi o'zgardi 4 ga predmetning ichiga shuni yasaymiz bo'lmasada hop yana bormi temirdan bor redstonedan bor kvartsiy stiklodan 2 ta yetarkan yashashmaylar qilib qo'yamiz bo'lmasa ol shumi 4 yo'q olamiz hozir ikkitasini kvartsiy stiklo kerak bizga bo'ldi kvartsiy stiklo uchun mana bundan kerak brat keling siz ham mayli buni ham sindiramiz hechqisi yo'q sizga ham sindiramiz yana bormi uxti mani hosildor kvartsim ke sanam ke hop bu большой haligacha chunki o'smaganda просто shu uchun вообще то manimcha bu bermaydi до конца yana bilmadim hop shishani olamizda bo'ldi finish chizig'i manimcha va nihoyat keyin 1 2 3 4 ko'proq yasasak bo'ladimi keyin birdaniga 8 ta yasab olamiz xo'sh to'rtta предметное хранение ke nima temirmi yo'q qanaqasiga o'rtada temir bo'lishi kerakmi bor hop bo'lmasa qo'ydik redstone ham qo'ydik san ham qo'yamiz hop ikkita bor va bittaligi ham bor azizlar
maqsad qo'ydik, maqsadimizga erishdik. Xo'p, bittadagi mana shu yerga qo'ysak agar, bunga faqat 4 ta ringlarni tiqamiz. Yo-ho-ho-ho-ho. Yaxshi. Xo'p. Endi xursandchilikda hamma narsani tiqib yuboraman ichiga albatta. Gullar birinchi qatordan boshqa hammasini tiqsak bo'ladi menimcha. Presla qolsin. Kayzo taporam ketdi ichiga. Press qolsin, buni tiqamiz bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Xo'p, bularni mana bu yerga qo'yib turamiz. Hozircha tapor. Ke. Effektimiz 1. Yomon emas. Olamiz. Hammasini qo'yamiz. Bir taliklarni qo'ydim jinniga o'xshab. Mayli, olib chiqaman, problem emas. Qani tashlagan bo'lsam shunday olaman hammasini. Ke. Boshqasini sindirish kerak edi, men buni sindirib tashayman. Mayli, muammo emas. Hammasini birinchi sindirib bo'laylik. Hamcha slot yetadi hamma narsaga. Hop. Bitta fleshka joy olishni boshladim. Tik, siz sindiramiz endi. Keling. Ancient land looti. Umuman olganda, nima deydi? Karta xraneniyami yo nima deb bo'ladi? Shina xraneniy degan narsa bor. Sundukka o'rnatib qo'yamiz, sunduk o'zi sistemaga ulanadi. Men ilgari shunaqa ko'p qilardim. Fleshka yasab o'tirmasdim-da, karta xraneniy yo shina xraneniy da. Qo'yilichi o'zrosam shina xraneniy. Shina mana. Xo'p. Mana xraneniy, mana shu narsa. Juda ham oson narsa. Xo'p, bu bo'lsa nimadan kelib chiqadi? Yadro kerak, ikkita yadro kerak. Yadrolar shunaqangi jonga tekkan, shunaqangi asabga tekkan, ast qo'yaverasizlar. Mayli. Nima bu? Boss spam bo'ldi qayerdandir. Kelajakda mana niyatim bor, mana shunaqangi sunduq. Bunaqangi yasamayman-u, olmosdan yasayman va ularni ulab qo'yaman sistemaga bo'ldi. Shunda zo'r bo'ladi. Lekin xolcha tura qolsin, xolcha shunchaki tura qolsin bo'ldi. Bo'ldi. Hop, crafting table, ke. Hop, ikkita yana fleshkam bor, tekstu sindiramiz hammasini. Tik bo'ldi. Va nihoyat. Berdi menga qanaqa achivka? Yettova. O'zimda bor narsaga qaytadan achivka berdim. Minecraft birozgina tomi ketib qopdi. Xo'p, bitta fleshkamiz hozircha to'la. Tekstu o'ylaymanki hammasi sig'adi. Da, sig'di hozircha. Sen bo'shmisan? Da, bo'sh. 63 ta vit oladi. Hop. Kelinglar. Narsalar ham qolmadimi? Tek. Qo'yamiz. Albatta bulardan bor edi va stack bo'lyapti-da. Xo'p, bularni ham sindiramiz endi. Ho. Ke. Hop, qo'ydik. Izumrud, kitob, redstone va oxirgi sundukni ham sindiramiz. Plutoniy nima balo? Olova ekan, rudnoy olova. Yo, azizlar hammasi sig'di. Xo'p, atrofni ko'zdan kechirasiz. Nahotki mana narsalarni hammasi shu bo'lsa. Bor yo'q, nechta? Xo'p, 8 plus 4. 12 ta fleshkaga sig'adigan narsa bor ekan. Yana sami. Ke, o'sha yerda menda avtomat bor. Bu safar sendan qo'rqmayman. Qanaqangizga? Bu safar ham sendan qo'rqmayman. O. Bu er xotin menimcha. Xo'p, uyi qayerda mana shularni? Jonga tegib qo'rqib mana shu. Spam bo'laveradi. Skelet masku bu tova. O'xlaymiz, azizlar. Birozgina bosh og'rig'i paydo bo'ldi Kaysodan. Lekin mana xursandchiligimni cheki yo'q, chegaracha. Bu funksional, nima deydi? Sunduk bunga tegmasagan bo'ladi-yu, lekin baribir bitta narsalarni qo'yamiz-da. Tashlaymiz debman. Tashlasak ham ashita bo'ladi. Tak, shuni qo'yamiz. Jamiki Kaizoni birinchi safirdan, safira birinchi qismidan buyon olib kelgan hamma narsalari backpack qo'ymayapman-u. Shoshmang, qo'yamiz. Backpack qo'yamiz bo'lmasa, backpacklarimizni bo'shatib olamiz. Qo'y. Xo'p, savol, sig'adimi yo'qmi? Nima deb o'ylaysizlar? 12 tasi ketdi buni. Menimcha sig'maydi. Lekin mana yaxshi niyat qilish kerak. Spawnerlardan ham nimadir qilsak bo'ladi. Gemlarni keyin olib chiqaman, problem emas. Hozircha tursin. Azizlar, nechta? 30 ta. Xo'p. Nomi shayton. Mayli, buni ham bo'shatib olamiz. Oppa, shuncha narsa. Kitoblar stack bo'lmaydi. Bo'ldi azizlar. Uxladik menimcha. Va qaysi nuqtaga kelib to'xtar ekan, men bir ko'rishim kerak.
bil ko'rishim kerak va to'xta, yo'q, to'xtamadim. Bu yerda to'g'ri. Oxirgi sumkamni ham, sumkam, backpack'i ham olamiz. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. 90 kitobim ham bor ekan oxirgisida va bo'ldi. Bo'ldi. Rostini aytsam yomon emas. Rostini aytsam yomon natija emas. Natija emas. Shundan olib, shundan olib pishirib olsak agar. Brat, shuni pishirib bering iltimos. Oh, mujik, mujik, mujik. Tik, tik, 1 2. Qo'ymaydi. Endi qo'ymaydi chunki joyi yo'q bilaman. Bilaman, tushunaman va hurmat qilaman. Bo'lmasa kelinglar deb bittalik narsani olib tashlaymiz. Nimadan olsak bo'ladi? Qanaqasiga sen bu yerga kirding, tovba. Mayli, olamiz, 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 olamiz va bir dunyo bizda slot ochib uni qaranglar. Hammasi deyarli bo'shab qoldi. No, to'g'ri-da, qaranglar. 2000, 1700, 1900, 2000 bu ham. Shu yerda 2000, ya'ni yarimi bo'sh. Slot yo'qligidan to'lib qolgandi. Sunduk yana yasaymanmi? Yo, sunduk yasaydigan ahmoq yo. Xo'p, olamiz hozircha. Sen menga kerak emassan. Xafa bo'lmay, lekin 1 tinga arzimaysan. Hop, craft qani? Menga shoshmaydi, sunduk bo'lishi kerak. Sunduk. Shuni qo'ysak bo'ladimi? Atrofiga temir qo'yamiz va temirdan sunduk. Xo'p, 1 2 3 4 ta. Normal, 4 ta chotki. Endi menga oltin kerak. Xo'p. Zoloto. Zoloto. 45 ta bor ekan. Vau. Afsuski bu yerda nima yo'q. Nima deydi? Tinker nimasi yo'q. Pechkasi yo'q. 1 2 3 4 ta. Xo'p, va zolotodan keyin nima qilsa bo'ladi buni? Olm, o, oson ekan u. Xo'p, bor ekan. Olmos yo'q. Olmos yo'q, azizlar. Bu olmossizlik meni xafa qildi. Mayli, shu yerga qo'yamiz hozircha. Kim bilan ulab olaman, albatta. Qo'y hammasini. Hop, yana bitirlik narsalar bormi? Yana bitirlik narsani olamiz deb shu yerga qo'yamiz. Tapor, bir balo, bir narsa, kitoblar. Keyin albatta bularni men sistemaga ulab qo'yaman. Pastda albatta joy bo'ladi. Hop. Va normal, deyarli yarmidan ko'pi yashil bo'lib ketdi, ko'p bo'lib ketdi. Sloti bor. Sloti bor. O'zi fleshkani ishlash tartibini sizlarga tushuntirsam agar, qaranglar. Ham tip oladi, ham o'zi xotira oladi. Xotira oddiysida 1000 bo'ladi, 1000 bayt. Narsalar qancha ko'p bo'lsa, xotira shuncha ko'payib ketaveradi, ya'ni soni ko'p bo'lsa. Tip bo'lsa, narsalarni tip nima bo'ladi? Hasi turkumi, da, narsalarning turi. Qaranglar, agar bitta bulujnikdan qo'yaman desangiz, 4000 ta bulujnik ketadi bemalol. Agar men bulujnik, yer, boshqa narsadan qo'yaman desangiz, 63 ta qo'yasiz liboy narsadan. Lekin shu bilan to'ladi fleshka. Yo, bitta narsa bilan, bitta narsani ko'p qo'yib to'ldirishingiz mumkin yoki har xil narsani bittadan qo'yib to'ldirishingiz mumkin. U ham bu ham bir narsa. Shuning uchun biz har xil narsani olib tashlaymiz deb bitta narsani ko'paytirsa yaxshi. Qaraydi, bular deyarli ishlatilmaydigan narsalar. Deyarli Minecraftga kerak emas narsalar. Prosta joy olib turadi bo'ldi. Vau, olmasdan sunduk tushdi. Ham zo'r ekan rostini aytsam. Mayli, olmas olgandan keyin yana. Xo'p, azizlar, bo'ldi. Mana shu yerda qismi ustigidi. Juda ham, juda ham, juda ham zo'r joyda adashmasam. Senda nima bor? Seni ham qo'yamiz. Uf, va nihoyat bo'ldi. Xo'p, nima qildim men bu qismda? Bitta sarf hisob qilaylik. Fleshka yasadim 4 ta. Endi muammo bo'lmaydi, chiqqanaqangi va men zachar yasadim u yerda bor. Ana u yerda kvartslarimni yana qo'shimcha fermasini qo'ydim. Zo'r. Yaxshi, menga yoqdi. Kelgusi qismda birozgina mining qilamiz. Endi menda udachi bor. Ana ular osmonga qarab ketadi. Jek va Loya poyasiga o'xshaydi to'g'ri. Menda udachi qani men udachim. Menda udachi 2 bor. Xo'p, prochnost bor, uvelichenie opita bol hamda bor edi. Da, bonus opita 3 bor ekan. Vau. Xo'p, effektivnost bor va buldozer bor. Yomon emas. Xullas, kelam kelgusi qismda birozgina mining bo'ladi va mana bu palakatni kattalashtiramiz. Sunduk yasab yer ostiga qo'yamiz-da, qo'shimcha slot bo'ladi. Juda ham mashinalardan ko'p yasamoqchiman. Bu uchun bizga ko'proq olmos kerak bo'ladi. Udacha ham bor, bu bilan problema bo'lmaydi. Barchaga tomosha uchun addushi rahmat. Sizlar bilan Kayzo bo'ldi. Kelgusi qismlarda barchangizni kutib qolaman. To'g'ri, bu qism unchalik ham qiziq bo'lmadi, lekin
eng foydali qismlardan biri bo'ldi menimcha. Fleshkamiz bor. Endi bemalol emin erkin nafas olsak bo'ladi. Endi nafas olaman deganda parazit paydo bo'ldi. Oq. Manda bor oq bor. Faqat urmasa bo'ldi. Qanaqasi? Birinchida turgan ekan. Bir. Zohari ham bor buni. Uchta bo'ldi bular. Balo qasos olishga kelyaptimi? Unutmayinglar. Ustida insof bormi? Tugadimi? Qoch qaysi qoch. Tak, tugatib turasan. Oq ber. Opa, yaxshi. Qanasan? Aman. O brat, ana. O'limingni mardlarcha qabul qil. Qani, turadimi yo'qmi? Yo'q, turmadi. Shunday ham qara. Mayli, barchaga tomosha uchun addushi rahmat. Sizlar bilan qayzo bo'ldi barchaga.